Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Darvozachi bolalar kanali kuzatuvchilari. Yana bitta нержавейка li darvozamiz ko'rsatib o'tmoqchimiz. Darvozamizni eni 4.15, bo'yi 3.70 qilib, Qo'qon shahri, Furqat tumaniga заказ ga tayyorlab berilgan. Hop, bu darvozamizni ko'rsatib o'tishdan niyatimiz, darvoza birinchidan mustahkam va juda ham chiroyli chiqqan, краска lari, profillari, hamma yerga alohida e'tibor berilgan darvoza bo'lgani uchun sizlarga yana bir qator ko'rsatib o'tmoqchimiz. Hop, darvozamiz yondorlari 8 ga 6, 1.4 стенка da, taglari швеллер, ichkariga ishlatilgan 6 ga 4 profillarimiz 1.3 стенка da. Hop, лист larimiz har doimgidek 1.3 стенка da, штамповка ni eng qalin holati mana shu holatda qilib tayyorlanadi. Darvozamizni, hop, заказ olganimizdan keyin 15 kun, 20 kun ichida uylariga, Xudo xohlasa, доставка установка lari bilan o'rnatib beryapmiz. Hop, kimga shunaqa darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Darvozamiz, xuddi shu darvozamiz 1 metr kvadrati 700 ming so'mdan o'lchab kelingan заказ ga. Xudo xohlasa, bu darvozani o'rnatib beramiz. Hop, shu oy uchun 1 mayga qadar, shu bugun 7 apreldan 1 mayga qadar darvozamizda katta aksiya qilmoqchimiz. Odamlarni, xalqni qiynash niyatimiz yo'q. Shuning uchun 700 ming, 750 ming so'm demaymiz. Нержавейка siz holatini 600 ming so'mdan, нержавейка li holatini, xuddi shu holatdagi qalin holatini 650 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка установка si bilan o'rnatib beramiz. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarda Telegram, WhatsApp orqali bemalol aloqaga chiqib, заказ berishlari mumkin. Vodiy, Voha, Toshkent, O'zbekistonni xohlagan joyidan turib заказ bersalaring, 15 kun, 20 kun ichida, Xudo xohlasa, chiroyli qilib olib borib uylaringga o'rnatib beramiz. Darvozalarimiz devo краска da bo'lgan, laklari матовый, darvozamizga 3 yildan 5 yilgacha garantiyasini beramiz. Darvozamiz usti yopiq holatda tursa, 5 yil, 6 yilgacha garantiyasini beramiz bemalol. Mabodo usti ochiq holatda bo'ladigan bo'lsa, yomg'ir, qorda turadigan bo'lsa, unga ham 3 yil garantiyasini beramiz. Xudo xohlasa, darvozamiz mustahkam, краска lari devo краска, mashinaga sapiladigan краска dan sapilgan, laklari temir lakda, haqiqiy, unaqa taxta paxta, простой laklar sapilmagan. Hop, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol заказ berishlari mumkin. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'ling.